Di Amaro brenddan sizlar uchun o'ta sifatli bir 4 xil цвет dagi chobron bo'lsa ko'rsatib o'tjakmiz. Lux Daily deydi. Buni локоть kiysangizlar ham o'ta sifatli, chiroyli turadigan narsa bo'ladi. 4 xil цвет i bor: qorasi, синий si, коричневый и shuni коричневый dan ochiqroq цвет i bo'ladi buning. Material Xitoyniki bo'ladi. Material ham shunday silliq, drap materialda. E'tibor bersangizlar, buni material ham archa material bo'ladi. Orqalarida shunday klaponlari bor, klaponidan shunday duymasi bor. Duymasini shunday ildirgan vaqtda orqasida duymasi bor yo'qligi bilinmay turadigan narsa. Klapon ikki tarafidan ham bor. Materiali o'zi qalin bo'ladi. Pastlar ham shunday балок qaytalangan bo'ladi. Qaytalangan ham o'zi shuningdek заводской kelgan narsa bo'ladi. Ichi ham мех ham bor. Tikilishlar ham o'ta sifatli bo'ladi buni. Oldin e'tibor beradigan bo'lsak, oldinlar ham shunday sifatli bo'ladi, do'stlar. Замок lardan ham e'tibor berasizlar, o'ta sifatli bo'ladi. Duymalardan ham shunday brendlari qo'yilgan. Ishlar ham astorlardan ham ko'rishingiz mumkin. O'ta sifatli narsamiz bu, do'stlar. Yipi bor, yip ham e'tibor berasizlar, materiali o'zidan bo'ladi. Belida ham shunday необычный rezinkasi bo'ladi ozmoz. Tasma joyisi bo'ladi. Buni xohlasangizlar tasma bilan ham kiysa bo'ladi. Tasma o'tirmay yipini tortib kiysa bo'ladigan narsa. Kiysalar ham e'tibor berasizlar. Buni рост ham uzun, uzunroq bolalar bemalol to'g'ri keladigan narsa bo'ladi bu, do'stlar. Buni размер i ham 30 dan 38 gacha bo'ladi. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 250 ming so'm. Elo brending obunachilaridan bemalol chegirma etib bersak bo'ladi, do'stlar. Shularning складка si ham tashalgan, brendlari shu yerdan qo'yilgan, do'stlar. Sifatini gap yo'q, do'stlar. Elo brend do'konimizga kelib, shuningdek sifatli narsalari bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi.